Barchaga salom do'stlar. Ekran qarshisiga millionlab muxlislarni muhrlagan turk aktyorlarining maoshlari qanchaligini bilasizmi? Bugun Turkiyadagi eng ko'p maosh oladigan aktyorlar haqida ma'lumot beramiz. Demak, e'tiboringizga Turkiyaning eng talabgir aktyor va aktrisalarining top 10 taligini havola etamiz. Chagatay Ulusi. Bu sohada uzoq vaqt rekordni ushlab turgan Kenanni ortda qoldirib, yosh turk aktyori Chagatay Ulusi birinchi o'ringa chiqib oldi. U Kahan muhaffiz serialining har bir qismi uchun 500 ming rubl miqdorida maosh oladi. Kenan Umurzoglu. Hozirda ikkinchi pog'onani ushlab turgan Kenan Umurzoglu Fatih China Sultan serialining har bir qismi uchun 350 ming rubldan olgan. Burak Ozjivit. Ertuğrul serialining nihoyasiga yetgach boshlangan Kulur Osman serialining har bir qismidan 325 ming lira, oyiga 1 million 300 ming lira maosh oladi. Millionlab muxlislarning qalbini qozongan Deliris Ertuğrul serialining bosh roli ijrochisi Engin Alban dizjetar bir serial uchun 250 ming lira maosh oladi. Berlin Saat. Aktrisalar orasida eng ko'p maosh oladigan Berlin Saat bo'lib, ekran yuzini ko'rgan Atiye serialining har bir bo'limi uchun 200 ming lira kiritgan. Angin Ekurek, Elchining qizi serialining har bir qismi uchun 200 ming turk lirasi miqdorida olgani ma'lum bo'ldi. Oxirgi marta Karmi serialida bosh rolni ijro etgan aktyor Kivanch Tatli serialining har bir qismi uchun 150 ming liradan maosh olgan. Nislihan Atagul. Engin Akurek bilan birgalikda Elchining qizi serialda bosh rolni ijro etayotgan Nislihan Atagul hamkasbiga qaraganda biroz kamroq maosh olishi ma'lum bo'ldi. Ya'ni uning bir seriya uchun oladigan narxi 145 ming rublni tashkil etadi. Turkiyaning mashhur aktrisalaridan biri hisoblangan Hazal Kaya Bizim Hikaye serialida har bir qism uchun 90 ming liradan maosh olgani ma'lum bo'ldi. Aras Bulut. Iyinli dunyoga jumladan O'zbekistonda ham mashhur bo'lgan Chuqur serialining bosh qahramoni Aras Bulut Iyinli bugungi ro'yxatimizda yakun yasaydi. U mazkur serialning har bir bo'limi uchun 70 ming liradan maosh olgani ma'lum bo'ldi.